Salom dostlar. Demak bugün siz bilan hech kimning uyida yoki ofis binolarda yo'q bo'lgan zinapoya dizayni hamda ikki barobar arzonga yasasa bo'ladigan suv havzasi haqida suhbatlashamiz. Demak, video boshlanmasdan oldin agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Chunki siz bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga loyiqsiz. Demak, boshladik. Bu zinapoyani qoplash uchun qatlam, tosh va epoksi, kvarts qumi, granit, marmar maydachalari, dengiz qumidan yasalgan. Tosh gilam eng yangi texnologiyalar asosida tarkiblashtirilgan. Bu qoplam bilan siz zinapoyalar, terrassa maydoni, yo'llar, hammom, uy devori, xonalar, umuman olganda yarashadigan barcha joylarda foydalansangiz bo'ladi. Bu tosh qoplamdan foydalanish sizga uncha qimmatga tushmaydi, lekin ko'p yillar xizmat qiladi. Afzalliklari juda ko'p. Chiroyli, bardoshli, ekologik toza va uyingiz yoki bino dizayniga chiroy beradi. Vinilli hovuz plyonkasi. Ushbu hovuz plyonkasi o'zida ijodiy oddiylik hamda ajoyib dizaynni uyg'unlashtirgan. Xuddi shunday dizayn qilishingiz mumkin, faqat u mozaikadan yasaladi. Bu ham xuddi shunday chiroyli ko'rinadigan vinilli hovuz plyonkasidir. Vinilli hovuz plyonkasi o'rnatish tezligi, qulayligi hamda ikki barobar arzonligi bilan ajralib turadi. Bu hovuz plyonkasi hovuz strukturasi va suv hajmidan kelib chiqqan holda 1 yildan 1,5 yilgacha xizmat qiladi. Vinilli hovuz plyonkasi 1960 yılda Janubiy Afrikada ishlab chiqarila boshlagan. Arzon va mustahkam bo'lgan bu hovuzga texnik xizmat ko'rsatish ham oson. Demak do'stlar, bugungi videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'ying. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, ushbu videoni eng yaqin insonlaringizga ulashing. Kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Xayr, salomat bo'ling.